quloqni, ikkita quloqni belgi qilingan. Bizning mazhabda mana shu ikkita quloq barobarinda ko'tariladi mana. Quloq ko'tarilganda, qo'lni ko'tarilganda. Kafning ichki tomoni qiblaga qaratilib, barmoqlari biroz ochilgan holatda Janobi Sarvari olamidagi Anas ibn Malikdan rivoyat. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozga kirishda takbir aytib, ikki bosh barmoqlarini quloqlari barobarida ko'tarar edilar. Mana asos shunga. Asos muomillarga ko'payib ketdi, keyingi paytda. Mana asos. Shu asosi Abu Hanifa rahmatullohi alayhi olgan shunda quloq barobar ko'tarish. Allohu akbarni aytgandan keyin qo'lni bog'laganda darhol o'ng qo'lni chap qo'lni ustiga qo'yib, kindik ostiga bog'laydi mana. Kindik ostiga bog'laydi. Qo'lni kindik ostiga bog'lashga dalil bormi? Yo'q deyishadi. Bor. Haligi bemazhablardan chiqarganlari bor. Qo'lingizni bundoq qo'yishimiz kerak ekan, kindiga keyin qo'yish kerak emas ekan, avratga yaqinroq bo'lib qoladi-ku. Rasululloh sallam Voil ibn Hujr radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadi. O'zi aytadilar: "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni namozda o'ng qo'llarini chap qo'llari ustiga kindik ostiga qo'yganlarini ko'rdim." Mana asos.